Koreyski variantidan 96 yılda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Ab bermaganingiz mashina bozorida nechta bo'lar ekan? 2300 so'rayapti mashina. 2300 so'rashdi. Qo'shilsa yuradi. 2003 yılda ishlab chiqarilgan Qo'qon mashina bozoridan xudo xolasa. Xo'p, ikkinchi qismga balonlari yangi. 2200 deyapti. 2200 kami bor. Kelishtirib beriladi. Bermaganingiz bo'lgandirmi? 850 qilishdi o'zimiz olib sotdik. 1850 qilishdi olib sotarlar. Qo'shilsa yuradi, generalni davernis beriladi. Mana anuni qani yangi. Tayini ochib ham ko'rsatib-o'ramiz-da ana. Mana gap yo'q aka. 1700 kami bor ip plus varianti ham bor do'stlar. Oldindan nechta pul beramiz? Berilavera, 1000 bo'lsa ana varianti berilavera. Undan pastchi. Misol 600-700 ham. 500, 600, 700 atrofida bo'lsa bir kelishilgan holatda qilib berilaveradi. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Ikkinchi qismga ham tekolardan bosdik. Qo'qon mashina bozoridan. Xudo xolasa lak bosib yasizlar. Variantlari bor. Hamyonbop qilib olishga harakat qilamiz bu qismga. Sog' bo'linglar. Biz Sof savdo endi magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Xo'p, koreyski variantidan 96 yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Balonlari mana holati ko'rib turibsizlar. Kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi yo'q. Toza mashina, old arqalari butun. Motori yaxshimi? 50 dollar qo'shib kelgan. Moy yemaydi, motori yaxshi, gazi bormi? Metanlari bor. 30 talik? 30 talik. Ha, gazli ligerobka qo'ysa bo'ldi. Balonlarni ko'rsatdik. Karobka 5 talikdu. 5 talik karobka. Eshik holati lilolim. Ha, do'stlar. Ko'ramiz. Bunlar sanaqa. Butun ekan-a? Bo'laveradi. Magnitofon bor, 246 ming yurgan. 7000 8000 dan mayal mashinalar bor, boshqasi. Bor. Stokalari butun. Bagajni ham bir ko'rsatib beray aka. Chiroyli qilib, ha? Hoppa. Butun ekan, katta. Xo'p, koreyski so'ragan obunachilarga mana 30 talik metan bor. Qozonlari mana. Nech pulga to'layapti masi? 18 mingdan 15 mingga. 15 ming 18 mingning atrofida to'ladi. Xo'p. Qancha yuradi endi mashin bilan keyin? 150 km. 150 yura oladi, 130 150 ning atrofida. Narxi nech pul? 3000. 3000 kami bor. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Variantga bermaymiz, bo'lib berishga? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Ha, bermaganingiz mashina bozorida nechta pul ekan? 2300 so'rayapti mashina. 2300 so'rashdi. Qo'shilsa yuradi. Ha, qo'shilsa. Telefon raqamingiz? 90 lik 307 307 31 31 48. 48 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersak, telefon qilishadi. Sog' bo'ling. Xo'p, aziz obunachilar, 97 yilda ishlab chiqarilgan Tico'yimiz. Xo'p. Bu ham 97, bu ham 97. Hozir sizlarga chiroyli qilib tanishtiraman do'stlar. Kraskalari qanaqa? Kraskasi bor aka, ikkalasida. Ha, ikkalasida ham bor. Atrofida old arqalari butun xudo xolasa strashni emas. Xudo xolasa balonlari, mashina tirishlikda. Motorlari qanaqa?
Allah zor ak. Rasqoti yo'q, xudo xolasa. Yo'q, kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q, 97-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar. Akkumulyator holati, rasqoti yo'q. Benzina mashina. Benzinda ekan. Benzinda. Korobka nechtalik? Korobka 5-talik. 5-talik korobka. Xo'p, do'stlar, eshik holati, polik, chexol ko'rib turibsizlar. Mana do'stlar. Ko'rsataylikka. Mana betlar. Xo'p. Chokilari. Voo, pechat bu. Gap yo'q. Chexollar qilingan, korobka 5-talik. Mana betlarni olib boring siz. To'ralasiz to'g'ri, ana ham ko'rsatdim. Mana. Haqiqatda butun ekanlar. Endi mana betlarni ham ko'rsatib ana mana bir. Mana betlarni ham bir ko'rsating. Mana butun. Bunga pardoz kerak ekanda bir chiroyli qilib. Ha, ustiga yengil asjit qo'yar bo'lsa bo'laveradi. Oma zo'r bo'ladi aslida. Ey, zo'r bo'ladi. Ey. Korobka 5-talik. 460 ming yurgan. Hozir stogalarini ham ichlarini ko'rsatib beraman mana do'stlar. Oppa. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Oppa. Butun xudo xolasa. Bagajni ham bir ko'rsataymi? Bagajni ham ko'rsataman. Mana. Yuborishlaringizni so'rayman. Xo'p. Qozonlari radnoy turibdi. Toza. Chokilari? Xo'p. Nima edi, qozon deydi? Mant qozonda. Buni men qozon demasdim, mana shu bir ikkitasi qozondim o'rganib qopman. Xo'p. Mana ana kirillarni ichini ham ko'rsating aka. Ko'rsatdim buyoqda. Mana vaqni ham ko'rsating. Mana stolkalar, chokilari. Mana umuman butun xudo xolasa bu tomoni 1700 kami bor? Kami bor, varianti ham bor. Varianti ham bor. Gap yo'q, hozir gaplashamiz. Mana ana uni qarang aka. Mana tayini ochib ham ko'rsataveramiz-da ana. Mana gap yo'q aka. 1700 kami bor, plus varianti ham bor do'stlar. Oldindan nech pul beramiz? Berilaveradi. 1000 bo'lsa, ana varianti berilaveradi. Undan pastichi. Misol 600-700. Undan pastiga 500-600-700 atrofida bo'lsa bir kelishilgan holatda qilib berilaveradi. Qilib berilaveradi, ha, aka. Telefon raqami bunga 91lik. 91lik. 324. 324. 5514. 5514 raqamlarga telefon qila olasizlar. Xo'p, bunisidan boshladik. 97 bu ham, ha? Xo'p, 97-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, navbatdagisi hozir sizlarga chiroyli qilib tanishtiraman. Balonlari mana. Motori qanaqa bunda? Yaxshimi motorlar? Yaxshi ekan. Rasqoti yo'q, ha, aka? 97-yilda ishlab chiqarilgan. Akkumulyator yaxshi, xudo xolasa. Korobka nechtalik bunisida? Korobkasi nechtalik, Iqbol buni? 4-talik korobka. Ha, 5-talikmi? Xo'p, 5-talik korobka, lilolim polik chexol. Oppa. Xo'p, yurgani 727 ming. Magnitofon bor. Bagajni bir ko'rsatayim buni ustida. Ko'rsatib qo'y, aka bir chiroyli qilib. Aka, narxini nechi pul narxi aka buni? 1700 kami bor. Bu ham mana shu variant yo'llariga chiqaveradi. Telefon raqami bunga 324 324 5514 5514 91lik. Telefon qila olasizlar, mana shu yerda ikkita bor ekan do'stlar, variantga chiqadi xudo xolasa. Bozoringlarda bersa aka telefon qilsam. Xo'p, aziz obunachilar, 2003-yilda ishlab chiqarilgan Qo'qon mashina bozoridan xudo xolasa
Hop, ikinci kısımda balonları yangi iken. Zavatsko balona bu ha? Zavatsko balon yangi. Kiraskalar kanaka? Yer bir yeri de bor. Oldu arkaları bütün. Motorları karobka hadavoy. Joyda aka. Dehqonchilik bu? Dehqonchilik maşini. Oladigan odam teşirip minip körüp olana uğradı. Pultu bor mu? Pultu bor. Akkumulator holati pultlari bor. Karobka beshtalik. Balonlari mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Ha, karobka beshtalik, nilolim polik, chexol bor bu yerda mana. Magnitofon. Yurgani ishlamaydimi spilometr? Ishladimi? 124 ming deyapti. Ozmasmi tikuvga? 2000 qilib qo'yilgan xolosmi? Ha, turgan. Ha, qilib qo'yilgan. Bo'laveradi. Hozir magazinni tikilayotgan, o'shani ichini to'ldirgani. Arqalari butunmi? Zapaskalari bor. Bo'laveradi. Gap yo'q aka, narxi necha pul? 2200 deyapti aka. 2200 kami bor. Kelishtirib beriladi. Bermaganingiz bo'lgandirmi? 1850 qilishdi o'zimiz olib sotdik. 1850 qilishdi olib sotarlar. Qo'shilsa yuradi, generalniy davernis beriladi. Telefon raqamingiz 91lik 138 1737. 1737 raqamlariga 33lik 138 1737. 1737. Telefon qila olasizlar, dehqonchilik kelishtirib beriladi. Bozoringizni bersangiz telefon qilishadi. Xo'p, aziz obunachilar, 99-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar tekoyimiz. Holati yaxshi. Kiraskalari qanaqa? 40% kiraskasi bor. Old arqalari butunmi? Old arqalari butun. Mana ichlarini ham bir ko'rib yoringlar. Yorilmagan. Xo'p, oldilari mana uzuniki germetikasi turibdi. 99-yil. Motor yaxshi, ha? Zo'r. Akkumulyator holati. Haqiqatda oldilari butun ekan. Hoppa. Karobka 5 talikmi? 4 talik karobka. Rullari mana ko'rib turibsizlar holati. Xo'p, linolim polik chexol bar. Stolkalari kojinli qilingan. Magnitofon bor. 400 ming yuribdi mashina. Xo'p. Kolonkalari bor ekan. Hurmatli fuqarolar, bozor hududida pandemiya qoidalariga rioya qiling. Bozordan niqoblarni taqib yuringlar va oralar. Balonlari yangi ekan, ha? Bir-birlaring bilan. Xo'p, arqadan ko'rinishlari. Ko'rib turibsiz. Bagajni bir ko'rsatam. Avtomashina bozori ma'muriyati sizlarga bozorlaringizni baroridan kelishini tilaydi. Va shu qatorda avtomashina oldi sotishlarini. Xo'p, do'stlar, arqa holatlari ham mana ko'rib turibsizlar, chokida turibdi, radnoy. Xo'p, qozonlari zapasga bor. Mana mana chuqurlari. Hoppa. Narxi necha pul aka? 2200 olib beraman. 2200 kami bor, kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Ha, variantga chiqmaydimi? Yetmay qolgan beraveradi variantni. Misol bir 700, 800, 1000 atrofida puli borga 2 oyga, 3 oygacha kelishilgan holatda qilib beriladi. Ha, bermayotganingiz bo'lgandir mana shu bozorda. Birinchi bozor. Telefon raqamingiz 90. 90lik 570 85. 85 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersangiz. Xo'p. Xo'p, aziz obunachilar, 95-yilda ishlab chiqarilibdi. Mana ko'rib turibsizlar navbatdagisi. Xo'p, baqlajon svetmi bu? Kiraska qanaqa aka bundan? Ha, O'zbekistonda yo'q. Kiraska bundan. Xo'p. Kiraskasi qanaqa? Haligi qanaqa sachilganmi? Kaltaga yo'qmi? Dehqonchilik mashina. Bo'ldi, ustiga ko'rsatishib olaveradi deyishdi. O, ichlari ham mana
Bütün ekan lekin maşina. Kare eski. Kansaner geç işle yaptı. Akümülatör Delcor bana körüp durusuna. Hop. Pultiyen bora gene maşinanı. İşi kolatı kinopke lilolun poli küçük ol. Zavatsko şumke kılınge. İşi ilerge çamı? Hame yok. Bol oranı. 366 bin yürgen magnetofon. Dehqonchilik. Benzin ha mashina. Pistonlari turibdi. Buni nima o'rasakin? Xo'p, balon. Bo'ldi aka, hozir shunday o'taman. Koreyski variant. Bagajni bir ko'rsataylik. Akamiz qani? Kimdan edi bu Tiko? Va bagajni ochaylik. Qani u akamiz? Bagajni bir ko'rsataylik. Hoppa, koreyski variant. Zapaskalari bor. Qozonlari. Narxi nech pul? Narxi nech pul? 2200 kami bor. Xo'p. Bermaganingiz bo'lgandir naqdga. 1800 ga bermadingiz, qo'shilsa ketadi. Ishonarli odam bo'lsa bo'lib berishga variantga. Faqat naqdga. Ozmoz qo'shilsa, xudo xolasa. Ha, 18 ga. Ha, o'tkazib oladigan odam bo'lsa beraveramiz. Ha, 18 ga ham o'tkazib oladigan odam bo'lsa ketadi. Mashina butun ekan, old orqalari butun xudo xolasa, ichlarini ham ko'rsatdim, stokalargacha butun ekan. Picha-micha endi pardoz kerak bo'lishi mumkin. Telefon raqamimiz 90lik 948 72 92 72 92 raqami. Yana bittasini ayting. 90lik 924 924 80 93 raqamlarga telefon qila olasizlar. Qo'qondiki ha mashina? Uch ko'prikda mashinasi. O'zingizniki mashina. Bo'ldi aka. Xo'p, aziz obunachilar, 96-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, birinchilaridan mokriy asfalt ekan. 1000 dollarga berasiz. Hoppa. Buni yo'lan etdi buni. 96. Motor yaxshimi? Motor zo'r. Bo'ldi. Birinchi ekan. Qaysi mashina? Qaydi ko'zi bu? Gazi bor ekan. Ko'prikniki. 30 talimi gaz? O'zining nomida. 30 talik. Majburiy nomida, majburiy. Ishon nomida. Bo'la oradi. Xohlagan uchun syomka qilib qo'ydik. Spark rule. Korobka 4 talimi? 5 talik. 5 talik. Magnetofon kolonkalar original, mana oling. Xo'p, magnetofon Pioneer kolonka 516 ming yurgan. Mana do'stlar. Shunga funka qilingan, polnisti. Shunga qilingan. Patalaylarini ham olaman. O, stokalarigacha mana ko'rib turibsizlar, o'ralgan kojinnik. Gaz balon 30 talik, kolonkalari bor, shumka qilingan. Gazi bor ekan, gazlari bor. Bu narxini aytib qo'yinglar buni. Narxini 1700 kami bor. Kelishtirib berasizlar. Telefon raqam. Ha, 99lik.
070 2383 Bermayotganingiz qancha bo'lyapti hozir? 13 ga beraman. Qo'shilsa ketadi 13 ga. Bo'ldi. Generalni davernis beriladimi? Bo'ldi. Bo'ldi gapni. Telefon qila olasizlar.